azizlarim. Rostini aytsam, men hayratdaman. Juda ham ko'p obunachilar menga kurslarimni narxini arzon qilishimni so'rab murojaat qilishadi. Doim iltimos qilishadi, chunki mening kurslarimni narxi 250 dollar, 300 dollar, eng arzonlari 150, 200 dollar. Va men shunday obunachilarimni o'ylagan holda chegirma narx chiqardim. 90% natijaga olib chiqadigan kurslarimga 70-80-90% chegirma chiqardim. Va sizlar hali ham o'ylab o'tiribsizlar ekan, olaymi, olmaymi deb. Nahotki siz o'zingizni 10 dollarga, 15 dollarga, 20 dollarga loyiq ko'rmasangiz, ya'ni siz o'zingizni loyiq ko'rmasangiz, qanday etib siz koinotdan nimadir ola olasiz? Qanday etib nimadir so'ra olasiz? Koinot aytadi, bu o'zingizga bermay, chunki siz o'zingizdan 10-15 dollar, 50 dollar qizg'angan vaqtingizda aslida olganda koinotdan kelayotgan imkoniyatlarni o'zingizga yopib qo'ygan bo'lasiz. Azizlarim, men sizlarni o'ylab shundoq katta chegirma chiqardim. Sizlarchi, o'zingizni o'ylaysizmi? Siz o'zingizga kerakmisiz? Menda ham bo'lgan pulsiz vaqtlarim, menda ham bo'lgan botqoqda yashash, men ham o'sha yo'lni bosib o'tganman. Bilasizmi, meni sizdan farqim nimada bo'lgan? Men kredit olib bo'lsa ham o'qiganman, haligacha o'qiyman. Shu sababdan men rivojlanyapman, ulg'ayyapman, chunki men bunga loyiqman. Sizchi? Loyiqmisiz? Qachongacha botqoqda yashashni istaysiz? O'z ustingizdan ishlab rivojlanishni qachon tanlaysiz?